Assalomu alaykum, hurmatli Alobat akademiyasining kuzatuvchilari. Sizlar bilan sarf fanini davom ettiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi mavzuimiz fe'l turlari. Arab tilida fe'llarning 8 xil turi mavjud va ana o'sha fe'llar illatli harflarning qayerda va qay o'rinda kelishligiga ko'ra turlanadi. Illatli harflarni bundan avval ko'rib chiqishimiz maqsadga muvofiq. Illatli harflar 3 ta, ular alif harfi, qilayotir arabcha o'tkazaylik. Demak, illatli harflar 3 ta, alif harfi yozib olamiz. Alifun. 2-chi illatli harfimiz esa bu ya harfi hamda vav harflaridir. Mana shu 3 harf illatli harf hisoblanib, fe'lning qayerda kelishligiga ko'ra fe'lning turlarini hosil qiladi. Yana bir bora aytaman: alif, ya hamda vav. Agar fe'lda umuman illatli harf bo'lmasa, ayni o'sha fe'l sahih deb ataladi. Ya'ni sahih fe'llarda hech qachon illatli harf bo'lmaydi va ular sog'lom fe'llar hisoblanishadi. Masalan, misol darosa. Bunda dal ham, ro ham, sin ham, alif, vav hamda ya'ning birontasiga ham to'g'ri kelmaydi. Yoki kataba. Bu ham sahih fe'l hisoblanadi. Keyingi tur fe'llar al-modoaf. Modoaf fe'llarning o'ziga xos jihati shundaki, unda bir harfning 2 bor takrorlanishiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Masalan, farroda ro 2 marta tashdid orqali ikkitaligi ifodalangan. Yoki zalzalada za ham la lom harfi ham 2 marta ishlatilgan. Mana shunday harf takrori mavjud bo'lgan fe'llar modoaf fe'llar deyiladi. Yana bir bor boshidan takrorlaymiz. Agar fe'llar illat harflardan, ya'ni alif, vav hamda ya'dan tashkil topmasdan boshqa sog'lom o'zakli harflardan iborat bo'lsa, bunday fe'llar sahih fe'llar deyiladi. Darosa va kataba misol. Tarkibida alif, vav hamda ya bo'lmaydi va mana shu sahih o'zakka yaqin bo'lgan lekin harf takrori mavjud bo'lgan fe'llar esa al-modoaf deyiladi va bu fe'llarning o'ziga xos jihati takroriy harf mavjudligida. Farro ro 2 marta, zalzalada za hamda lom takror harf o'laroq kelmoqda. 3-chi tur fe'llarimiz bor. Al-misal. Misol fe'llarning o'ziga xos jihati shundaki, ularning dastlabki harfi illatli harfdan iborat bo'ladi. Ya'ni illatli harflar qaysi? Vav, ya hamda alif. Misol uchun va'da'ada vav illatli harf. Yatama o'zagida esa ya illatli harf. Demak, kalimaning avvali birinchi harfi vav hamda ya'dan iborat bo'lsa, bunday fe'llar misol fe'llar deyiladi. Demak, misol fe'llarning boshi kasal bo'ladi, ya'ni illatlangan harfni olganligi uchun. Va bizda ajvab fe'llar ham mavjud. Ajvab fe'llarning esa 2-chi, ya'ni o'rta harfi kasal harfdan, ya'ni illatli harfdan iborat bo'ladi. Ya'ni o'sha vav, alif va yo. Qolaga e'tibor bersangiz, qolaning 1-chi harfi qof, 2-chi harfi alif va 3-chi harfi lom. Bu yerda alif o'rta harf bo'lganligi va illatli hisobidan bu turdagi fe'llar ajvab deb ataladi. Ba'ada
B. Alif ayn harfidan tarkib topgan. Bunda alif illatli harf bo'lganligi uchun bu fe'l ajva fe'l deyiladi. Ana endi xuddi shu fe'llarning oxirgi harfi illatli harfdan iborat bo'lsa, eng so'nggi harfi illatli harfdan iborat bo'lsa, bunday fe'llar noqis fe'llar deyiladi. Noqis fe'llarning oxiri illatli harf, ya'ni o'sha vav, alif hamda yodan iborat bo'ladi. Romada rom, mim hamda yo harflari ishtirok etgan, yo borligi illatli harf o'laroq bu noqis fe'l hisoblanadi. Baka fe'lida ham ba, kaf va hamda ya harflari ishtirok etgan, ya bu yerda illatli harf hisoblanadi. Agar kalimaning o'rta harfi va oxirgi harfi illatli harfdan iborat bo'lsa, bunday fe'llar lafif fe'llar deyiladi. Demak, lafif fe'lning o'rtasi va oxiri vav, yo yoki alifdan iborat bo'lishligi kerak. Masalan, qova, qof illatsiz harf, vav illatli harf, ya illatli harf. Rovada vav illatli harf, ya illatli harf. Ro esa sog'lom harf. Bu yerda vav ikkinchi harf o'rinda turibdi, ya esa uchinchi harf o'rinda turibdi, ya'ni o'rta va oxiri. Shunga ko'ra, o'rtasi va oxiri illatli harfdan, ya'ni kasal harfdan iborat fe'llar lafif fe'llar deyiladi. Al-multavi, multavi fe'llarning boshi va oxiri illatli kasal harfdan tarkib topgan bo'ladi. Al-multavida boshi va oxiri. Demak, vav illatli harf, vasha so'zida ya illatli harf. Va bizda 8-chi tur fe'llar bor. Bu mahmuz fe'llar. Bu yerga xato yozib qo'yilibdi. Mahfuz deb. Mahmuz bo'lishi kerak o'zasi. Hozir to'g'rilaymiz. Mahmuz. Mim qayda qoldi mana. Al-mahmuz fe'llar. Ya'ni hamzalangan fe'llar. Hamza o'ziga yarasha qoidasi bor. Buni alohida mahmuz bobiga kelsak tushuntirib o'tiladi. Masalan, akala, saala va qaroa kalimaning boshida, o'rtasida va oxirida kelganligiga misol. Endi umumiy takrorlaymiz. Agar kalima hech bir illatli harf kalimaga hech bir illatli harf qo'shilmagan bo'lsa, alif, vav hamda ya ishtirok etmagan bo'lsa, bunday kalimalar, bunday fe'llar sahih fe'llar deyiladi. Agar o'sha sahih o'zakka ega bo'lgan fe'lning harfi takror bo'lsa, bunday fe'llar mudaaf fe'llar deyiladi. Agar alif, vav harflari va ya illatli harfi kalimaning birinchi harf o'rnida kelsa, bunday fe'llar misol fe'llar deyiladi. Oddiy eslab qolsak, boshi kasal misol fe'llar, o'rtasi kasal ajva fe'llar, oxiri kasal noqis fe'llar, o'rtasi va oxiri kasal fe'llar lafif fe'llar, boshi va oxiri kasal fe'llar multavi fe'llar, hamza olgan fe'llar mahmuz fe'llar, takrorga uchragan fe'llar mudaaf fe'llar. Hech bir yuqorida aytilganlar xislati bo'lmasa sahih fe'llar deyiladi. Biz buni nega aytib oldik? Chunki bundan keyingi bo'ladigan darslarimiz ayni mana shu narsaga bog'liq bo'ladi. O'sha sahih, mudaaf, misal, ajvaf, noqis, lafif, multavi va mahmuzni ajrata bilishimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar sizga video dars ma'qul kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Telegram orqali kuzatmoqchi bo'lganlar uchun esa Al-Obod Akademiyasi arab tili deb yozsangiz Telegram kanal chiqadi. Tez kunlarda u kanalda ham faoliyatini boshlaymiz. U kanal asosan test ishlash uchun ixtisoslashtirilgan bo'ladi. Asosiy darslar esa YouTube kanalida davom etadi. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.